Qaysi viloyatdasiz? Viloyatda ajratishyapti. Bo'lmagan gap. Oka, 33lik yozib oling. 33lik 389 22 22. Shundoq mani nomimdan chiqasiz. Masalangiz hal, xudo xolasa. Hurmatli aka-ukalar, agarda bir xillikdan charchagan bo'lsanglar, ya'ni taksi sferasida faqat Yandex yoki Uklonda yurayotgan bo'lsanglar, agar nomeringlar viloyatda nomeri bo'lsa, Millennium, My Taxiga ulana olmayman deb o'ylayotgan bo'lsanglar, katta xato qilasizlar. Eshitdinglar? Telefon nomer 33 lik 389 22 22. Mani nomimdan chiqasizlar va sizlarni ulab berishadi. Bemalol maza qilib ishlaysizlar. Заказ kamu deb gapirayotgan aka-ukalar, chiqinglar, gazini bosib ishlanglar. Hozir o'zgarishlar kiritildi. Ya'ni qancha ko'p заказ olsanglar, комфорт, эконом, комфорт плюс, доставка, qancha ko'p заказ olsanglar, prioritetinglar yuqorilashib boraveradi. Shu tariqa sizlarga заказ ni ko'p beraveradi. Iloji boricha gazini bosib ishlayman, ko'proq daromad qilaman, ko'proq soqqani ishlayman deganlar shu nomerga aloqaga chiqinglar, xudo xohlasa sizlarni My Taxi hamda Millennium Toshkentni eng zo'r kompaniyalariga ulab berishadi. Joninglar sog' bo'lsin.